Mana shunaqa xato qilsanglar, o'rtalar sirab-sirab keladi. Nimagaki, gay okalarimizni o'tda kutib olishadi. Humo arenadan Magic City tarafiga kelganingizda o'rtalar chorakida 422 belgisini ko'ryapsizlar. Mana shu belgini 422 bilan adashtirmanglar. 422 da aynalib o'tishingiz kerak. Mana bu yo'ldan yurib qo'ymanglar. Shtrafi 170 ming. Bu yerda xatolik ketgan deydiganlar ham chiqadi. O'rtalar 423 butga qo'yib bo'lmaydi. Nimagaki avtobus nepalasi va to'g'risida ostanovka turibdi. To'g'risini aytinglar, necha marta tushdinglar shu yerga? 3ta 4ta odamni qaytarib qoldik, lekin baribir taqqilatib tushishyapti. O'tda esa gay akalarimizni kutib olishyapti.